skripka, yanguli mushiqi, jamol cho'chqa, yanguli prisqi grek, jamol sassiq taka, chivon botir, eshak, chuvrindi, tbilisilik landavur, bezori, imana suina prastikasa ineka jamo, sheni dedavatire yanguli. Yanguli Suxumilik Grek Xrista Aleksandridining o'g'li. Cho'pday ozg'in, yelkalari turtib chiqqan, qirra burun, ko'zlari charosdek qop-qora, qo'llari uzunligidan tizzasiga tushib turadigan 15 yoshli bu bola yon atrofdagi tengqurlari uchun naqd Azroilning o'zi edi. Mushlashda hech kim unga bas kela olmasdi. Ana mana deguncha bir varakayiga 2-3 bolani yerga chalpay qilib qo'yaverardi. Mushukday chaqqon, qayishday chayir bola edi. Qishin yozin oldi ochiq qora satin ko'ylak kiyib yurardi. Yanguli otasi bilan Venetsian ko'chasida Chalbash daryosining bo'yida yashardi. Onasini eslolmaydi. Chaqaloqligidayoq yetim qolgan. Ota bolaning bor yo'q davlati bir parcha tomorqa, bittagina sigir va eshakdan iborat. Osh ko'k, sut qatiq sotib kun ko'rishardi. Yanguli hech qayerda o'qimasdi. Otasining yumushlariga qarashar, ahyon-ahyon eshakda qo'shnilarga sut qatiq tarqatar edi. O'ziga o'zi inom etgan bor vaqtini u ko'chada o'tkazardi. Temir yo'l kesib o'tiladigan joyda maktabdan qaytadigan bolalarni poylab turar. Bittama-bitta ularning cho'ntaklarini timirskilab, tamakimi, sariq chaqami, soat zanjirimi yoxud rangli qalammi, nimaiki bo'lsa, barini shipshidon qilib olib qo'yar edi. Ertasiga esa o'sha narsalarni yana o'sha bolalarning o'ziga arzonroqqa pullar So'ng tushgan aqchaga ular bilan qimor o'ynab, noshud sheriklarining bor budini obdon shilardi-da, cho'ntaklarini qappaytirib, uyiga qaytardi. Xudoning bergan kuni ahvol shu edi. 15 yoshli bu zolim Venetsian ko'chasida istiqomat qiluvchi barcha ustidan, jumladan xolavachcham ko'ka ustidan ham tanho hukmronlik qilardi. Xullas kalom Yanguli dahaning tan olingan sardori edi. Bizning tanishuvimiz 38 yilning kuzlarida boshlangan. Nina xolam meni Tbilisidan olib kelgan kunning ertasigayoq Butun Suxumiyga nomi ketgan musiqa muallimi Yelena Mikhailovna Navrotskayaning uyiga boshlab borib, o'zini uning oyoqlari ostiga tappa tashladi. Yetimchaga rahmingiz kelsin. Onasi uni skripkaga olib borardi. Allohning irodasi ekan. Bir kunda onasidan ham ajraldi. Skripkasidan ham judo bo'ldi. Shu bolani tarbiyangizga oling. Qancha so'rasangiz ham mayli. Navrotskaya eshitish qobiliyatimni tekshirdi. Har turli notalarni o'qitib ko'rdi. Barmoqlarimni ko'zdan kechirdi. Iyagim ostidagi qadoqni siypaladi. So'ng Anna, skripkani olib chiq, qizim. Hozir, oyi. Mana. Qani Jamol, sozlab ko'rchi. Yuragim ichimga tushib ketdi. Lekin o'zimni qo'lga oldim va topshiriqni binoyday uddaladim. Yaxshi.
Qani endi Bethovenning sonatasini chalib berchi. Oyjon, ha qizim. Balki yengilroq kuy chalsa bo'larmikin? A? I? Bilmaysanmi? Qo'lidan kelmaydi. Uyalma. Men fortepianoda jo'r bo'laman. Qani. E, boshladik. Hayotimdagi orziqib kutilgan daqiqalar yetib keldi. 6 yoshimdan buyon meni ezib yanchib kelayotgan shafqatsiz musiqa jabr zulmidan biratola va bir umrga xalos bo'lish imkoniyati tug'ilgan edi. Shu topda birgina yo'q degan afsungar so'z og'zimdan chiqsa, butun azoblarim barham topgan bo'lardi. Ammo xolamning yolvorganday mo'ltirab qarab turishimi, Navrotskayaning ta'jublanganimi, Zumrasha qizni iljayib turishimi, yoki 15 yashar bolaning g'ururimi bilmadim. Ish qilib, allaqanday sehrli kuch meni kamonchani qo'lga olishga majbur qildi-yu. Xona ichi sanataning sodda va bemisil ohanglariga to'lib ketdi. Barakalla. Xolaginang aylansin. Opa jonim Aniko tirik bo'lganda juda ham xursand bo'lardi-da. Yelena Mikhailovna rozi bo'ldi. Uyga qayta turib temir yo'l kesib o'tiladigan joyda ko'prik ustida o'tirgan bolaga ko'zimiz tushdi. U bir parcha g'ish bilan zo'r berib yong'oq po'stasini ishqalardi. Salom, Nina Ivanovna. Salom. Koka qayerda? Maktabda-da. Qayerda bo'lardi? Hamma senga o'xshagan bekorchimi? Kim bu bola? Ishing bo'lmasin. Yanguli cho'zib qushdek chalib qo'ydi. Biz yo'lga ravona bo'ldik. Ey, skripka. Men unga o'g'irlib qaradim. Yanguli tilini chiqazgancha bir ko'zini qisib, xuddi skripka chalayotganday o'ng qo'lini chap bilagiga ishqadi. Jonponim chiqib ketdi. Ey maymun, deb qichqirdim uzoqdan musht o'qtalib. Ertaga biznikiga kir. Musht ko'rsatishni o'rgatib qo'yaman senga. Ey, qachon bezorliging qoladi, a? Kim bu? Ey, grek bola. Yanguli. Otasi uyimizga sut olib kelib turardi. Menga qara. Unga yaqinlashib ko'rma. Bezori u. Kuni tun ko'chaga tanda qo'ygani qo'ygan. Men yana bir bor o'g'irlib qaradim. Yanguli yong'oq ishqalagancha masxaromuz tirjayib turardi. Xolam meni joylashtirgan 13-chi maktab temir yo'l ko'tarmasining narigi tomonida bo'lganidan deyarli har kuni Yanguliga duch kelishim muqarrar edi. Qarib bir oygacha u menga mutlaqo e'tibor bermadi. O'zining odatiy mashg'uloti atrofiga o'rtoqlarini yig'ib olib,
oshiq tashlash yoki qimor o'ynash bilan andormon bo'lib yuraverdi. Ammo har gal men yaqinlashganimda Yanguli bolalardan birortasiga tashlanib qolar. Goh telpagini ko'ziga bostirib qo'ysa, goh hech narsadan hech narsa yo'q, yumshoq joyiga tepardi. Shunda negadir nigohini men tomondan uzmasdi. Ayni paytda men ham o'zimni na Yanguli, na uning o'rtoqlari zig'ircha ham qiziqtirmaydigandek tutardim. Aslida esa hoziroq bolalarga qo'shilib ketkim kelib turar. Ularga o'zimning nimalarga qodirligimni ko'rsatib qo'yishni istardim. Biroq mahallada yangi odam edim. Yon atrofimda Kokadan bo'lak yor do'stim yo'q edi. Binobarin Yangulining kalla kesarlariga yaqinlashishga yuragim dov bermasdi. Ammo o'rtamizdagi betaraf maydon tobora qisqarayotganini, vishillab yonayotgan pilik pistonga yaqinlashib qolganini, bir kunmas bir kun portlash yuz berishini ko'nglim sezib turardi. Oradan roppa-rosa bir oy o'tgach, ana shu kun keldi. Yelena Mikhailovna ichkarida boshqa bir shogirdi bilan mashg'ulot o'tkazar. Men dahlizda navbat kutardim. Doira stol ustida akvarium turar. Uning ichida suv o'tlari, bir-biridan chiroyli chig'anoq va toshlar oralab tilla baliqchalar suzib yurar edi. Baliqlar og'zini kap-kap ochib, pufakchalar chiqaraverganidan negadir ularning qorni och degan xulosaga keldim. Darro cho'ntagimdan qog'ozga o'roqliq bir bo'lak qora non bilan pishloqni chiqardim-da, apil-tapil ushoqlab akvariumga sepdim. Baliqchalar avvaliga hurkib ketib, toshlar ortiga berkinishdi. Keyin go'yo niyatim yomonmasligini sezganday, birin-ketin pana joylardan chiqib, yemishga tashlanishdi. Men suv ichida ko'tarilgan oltin quyunni zavq bilan tomosha qila boshladim. Akvarium bamisoli jajji okeanday jo'sh urib burqiradi. Asta-sekin to'lqin bosildi. Nafsi orom olgan baliqchalar suv ichida yana u yoqdan bu yoqqa xotirjam suza boshlashdi. Ayrimlari akvariumning shtevoriga yaqin kelishardi-da, xuddi menga minnatdorchilik bildirganday dumlarini xiyol qimirlatib jilpanglab qo'yishardi. To'satdan baliqchalardan biri, eng kattasi, to'nkarilib qoldi. Keyin yana bittasi shunday bo'ldi. Xiyol o'tmay, akvariumdagi jamiki baliqchalar qornini osmonga qilib, orqasi bilan suza boshladi. Qo'limni suvga tiqib, jonivorlarni o'nglab qo'yishga harchand urinmayin, ular yana lip etib to'nkarilib qolishardi. Shundagina nojo'ya ish qilib qo'yganimni anglab yetdim. Xashpash deguncha akvarium ichidagi hayot so'ndi. Zaharlangan baliqchalar suv yuzasiga qalqib chiqdi. Dahshatdan yuragim orqaga tortib ketdi. Skripka solingan g'ilofimni ko'tarib, sekin juftlakni rostlamoqchi bo'lib turdim. Evoh! Ichkaridan Anna chiqib qoldi. Nima qilyapsan, a? Qo'qqan qoziqday g'udayib turibsan, a? Voy! Oyi, oyi, qarang! Ha, nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Qarang! Yelena Mikhailovna akvarium tomon qaradi. Voy! Faqat baliqshunoslargina tasavvur qila oladigan hodisa yuz bergandi. Bilmabman. Yelena Mikhailovna, xayolimda qora non bilan pishloq sepdim xolos. Zaharlabsan. Bir nimalar deb gudranganim, o'zimni oqlaganim, alamzada ayolni yupatishga uringanim esimda. Qani endi navi teksa? Ayol o'rnidan turib akvarium yoniga bordi. Suvdan jonsiz baliqchalarni bitta-bitta olib, har birini alohida-alohida o'pib, yana akvariumga tashladi.
Keyin u menga yuzlandi. Quti o'chgan, iyagi titrar, ko'zlardan duv-duv yosh quyilardi. Qo'qqisdan Yelena Mikhailovna yuzimga tarsaki tutib yuborganida ag'darilib tushishimga sal qoldi. Juna bu yerdan. Ikkinchi qadamini bosma. Yo'qol! Yo'qol! Shapaloq og'rig'ini ham bo'g'zimga qadalib turgan alam yoshlarini ham bazo'r ichimga yutib xonadan chiqdim. Esankiragan, sharmandayu sharmisor, chala o'lik bir ahvolda uyga qarab jo'nadim. Temir yo'l kesib o'tiladigan joyda odatdagidek Yangulining to'dasi uymalanardi. Beixtiyor boshim o'sha tomon og'di. Hozir uyga borishdan nima foyda? Bolalarga yaqin qolganda qadamimni sekinlatdim-da, atayin engashib, botinkamning iplarini titkilay boshladim. Ey, skripka. Nima deysan? Biroq kecha ishing bo'lsa o'zing kel. Yanguli o'zidan ham battar ta'jublangan o'rtoqlarga bir qarab qo'ydi-da, asta men tomonga yura boshladi. Kimligimni bilmaysanmi hali? Bilaman. Bo'lmasa nega chaqirganda kelmaysan? Kim bo'lsa meni chaqiradigan. Ammo har ehtimolga qarshi skripka solingan g'ilofni yerga qo'ydim. Yanguli, qani kimligingni bir ko'rsatib qo'y unga. So'ng boshqa bo'lsa-da. Oldin avrsangchi. Zo'rligini bir ko'raylik-chi. Qani. Qo'lingni tort. Uni qaraylar a. Qani papirosni chiqasiz-chi. Chiqar, chiqar. Chekmayman. Pulni ol, pulni. Pulim yo'q. Cho'ntaklaringni ag'dar deyapman. Ag'dar. O'zing ag'dar. Bolalar pichirlasha boshlashdi. Yanguli dovdirab qoldi, ammo darrov o'zini bosib skripkaga qo'l cho'zdi. Tortpancha qayni deb baqirdim skripka ustiga engashib. Lekin Yanguli o'zg'irlik qildi. G'ilofni ochib, asbobni menga uzatdi. Qani, birorta kuy chalib bolalarni xursand qilginchi. Chala qol, chal Paganini. Chalmayman. Oo. Nega bo'lmasam bu daxmazani ko'tarib yuribsan? Nima? Esi yo'q, eshakmisan? Eshak. Ber skripkani. Petya. Lebey. Fyoma, Kurlik, Pancho, Goga. Umrlaringizda skripka ovozini eshitganmisizlar? Bir vaqtlar radioda eshitganmiz. Men bir vaqtlar konsertda borishgan. Mana unday bu yerda, mana shunaqa joyda eshitmaganmiz. Bir chalib bersin. Qani, qani. Skripkamning ovozini hammadan oldin o'zim eshitdim. Yanguli quloqchaklab turib skripka bilan boshimga tushirdi. Zing qars etgan tovushdan so'ng asbob ikkiga bo'lindi. Uning qorni xuddi sharta chop tashlangan qo'lday nozik simlarga osilgancha lapanglab turardi. Bolalar taholab yerga dumalashdi. Yuragim go'yo to'xtab qolganday bo'ldi. Miyamga qon urildi. Quloqlarim battar bitib qoldi. Men hech narsani eshitmas, sezmas edim. Faqat qornini changallab kulayotgan bolalarni, pachoq bo'lgan skripkani va Yangulining turtib chiqqan ozg'in iyagini ilg'ardim xolos. Birdan bor kuchim bilan ana shu iyak ostiga mush soldim. Eshqishimni yig'ib olganimda Yanguli ko'prik ustida o'tirar. Menga hayratomuz tikilgancha o'ng qo'li bilan iyagini ishqalar edi. Bolalar churq etishmasdi. Shartta burilib uyga jo'nadim. O'sha kuni kechqurun
qo'shnimiz va Yangulining o'ng qo'li hisoblanmish Petya majaqlangan skripka bilan g'ilofni uyimizga olib kelib, ostonaga tashladi da quyonni surbordi. Fig'oni falakka chiqqan xolam avval Petyani, so'ng Yanguli Aleksandridini, oxirida o'zimni bisotida bor yomon so'zlar bilan yergina yutsin seni. Petya kasofat. Iloyim bo'yigran ko'rdi chirsina. Sen ham bir ko'kat furish otangan bir. Senlar skripkani qadriga yetasanlarmi, a? Paganinimi? Stradivariumi? Arrakashmi? Senlarga baribir. Yo'q. Eng avval seni go'shtini qiymalashgan. Ha, Yanguli Aleksandridi. Hay, senga musiqa. Eshayni hangrashini eshitib katta bo'lgan bola, musiqani tushunarmidi? Yo'q. Yo'q, hammasiga uyimdagi yangi bezori aybdor. O'sha aybdor. Mana shuni oyog'idan otish kerak. O, opajonim Aniko. O'zimni tashishib yetmayotgandimki, yana mana u g'urbatni boshimga balo qilib tashlab ketdinga. Nima gunoh qildim, Parvardigor? Yana boshimga qandoq. O'sha kuni musiqa olamidagi sarguzashtlarimga nuqta qo'yildi. Hayotimda yangi davr, yashash uchun kurash davri boshlandi. Ertasi kuni Yanguli bilan Petya bizni maktab darvozasi oldida qarshi olishdi. Yuragim shuv etib ketdi. Ammo go'yo kecha hech narsa bo'lmaganday yonidan beparvo o'tib ketdim. Skripka! To'xtadim. Gaplashib olishimiz kerak. Nimani gaplashamiz? Bu yer noqulay. Qayerda bo'lmasa? Temir yo'lning nariyog'ida. Ko'prik ostida. Ixtiyoring, Yanguli yo'l boshladi. Ko'k ikkalamiz unga ergashdik. Peti esa orqada kelardi. Menga qara. Tamam bo'ldik. Qo'rqma. Temir yo'l ko'tarmasidan pastga tushayotganimizda Ko'ki qochib ketmoqchi bo'ldi. Bozor bilagidan ushlab qoldim. Nima deysan? Qayoqqa? Sharmanda bo'lgin kelyaptimi? Sen uni bilmaysan. Ikkalamiz ham dabdal qiladi. Qilsa qilar. O'ldirmaydi-ku har qalay. Ko'ka xuddi qurbonlikka atalgan buzoqday chor-nochor menga ergashdi. Yanguli temir yo'l ko'prigi ostida to'xtab, atrofga alangladi. Hech kim yo'q edi. Mana keldik. Xo'sh, nima demoqchisan? Nega indamaysan? Kecha meni bolalarning oldida sharmanda qilding. Qattiq urding qo'qqisdan. O'rnimdan tura olmadim. Shuning uchun ham sen nasibangni olmading. Turmoqchi bo'ldim-u, tura olmadim. Men rahbarman, mahallaning xo'jayiniman. Shunday bo'lib qolaman ham, eshitdingmi? Bo'lsang bo'laver. Lekin meni tinch qo'y. Mendan katta bo'lganingda hamma ayli edi. Lekin mendan yoshsan. Shunga qaramay qo'l ko'tarding. Bunaqasi ketmaydi. Podada serka bitta bo'lish kerak, yo sen, yo men. Aytdim-ku menga hech narsa kerak emas deb. Yo'q. Urg'ochi gap bu. Mushtlashamiz. Mayli. Faqat halol mushtlashamiz. Halol deganing nimasi? Petya bilan Koka aralashmaydi. So'kishish yo'q, tosh bilan urish yo'q. Yiqilganga tegilmaydi. Bo'pti. Agar bugun seni yengsam, ertaga kechagi bolalarning oldida yana bir marta uraman. Shu bilan tamom. Ko'ramiz hali kim kimni yengadi. Yanguli qora satin ko'ylagini yechdi. Keng, tarang ko'kragini ko'rib seskanib ketdim. Bu ham mayli. Chap to'shining ustiga
ko'kish rangda naqshlangan lotin harflaridagi yozuv meni negadir butkulda o'dratib qo'ydi. Hilladas. Yanguli Petyaga grekchalab bir nimalar dedi. Petya miq etmadi. Yanguli yana takrorladi. Petya istamaygina ikkala cho'ntagidan ikkita kattakon toshni chiqarib, bir chetga uloqtirdi. Yanguli Kokaga qaradi. Koka shosha-pisha qoq quruq cho'ntaklarni ag'darib ko'rsatdi. Boshladik. Boshladik. Olishuv 2-3 minutgina davom etdi. Yaman! Qozi! Yaman! Men mushlarimni tugab, Yanguli esa besh panjasi bilan urardi. Men urganda ovoz chiqmas, ammo Yanguli har tushirganida atrofdan qarsillagan aks sado kelardi. Petya Yanguliga grekchalab dalda berar, Koka esa menga gruzinchalab bidirlar edi. Yaman! Mushkama! Yaman! Mushlaganimda kalla qilish nimaligini o'zim ham bilaman. Biroq Yanguliga yaqinlashib bo'lmayotganida uning chayir, terlagan gavdasi har gol sirg'alib qo'limdan chiqib ketaveradi. Boshqaman. Yana bir qarsillagan tovush eshitildi-yu, burnimdan tizillab qon otildi. Qonlar tukunimcha Yanguli tag'ini bir marta bo'sh tushirdi. Natijasi shu bo'ldiki, kecha xuddi Yanguli ag'darilganday Gup etib yerga quladim. Faqat bitta farqi bor. Hozir men turadigan holdaman, ammo Yanguli kecha o'rnidan tura olmagan edi. Nima bo'lganda ham bugungi olishuvning yakuni ma'lum. Men yutqazdim. Yanguli biroz kutib turdi. Mushlashni davom ettirish niyatim yo'qligiga ishonch hosil qilgach, shoshmasdan ko'ylagini kiya boshladi. Nigohim yana ko'ksidagi g'alati so'zga tushdi. Hellados. Ertagacha. Ko'rishguncha. Hech kisi yo'q. Uyam oladganini oldi. Ertaga baribir uni yengaman. Menga qara, oldin bir oynaga qarab olsang bo'lardi. Nima? Yuzim yomon shibdimi? Ha, xuddi ko'pchigan xamirni o'zginasan. Yaramas. Bugal xolam indamadi. Yuzimga avaylab qo'l latta bosdi. Ertasiga ertalab xuddi o'shanday xotirjamlik bilan qatiq to'la xurmachani Xristo Aleksandridining boshiga urib sindirdi. Bayni Yanguli skripkani mening boshimga urib sindirganday. Keyin bezori o'g'lingni qamoqqa chirtaman deya unga obdon popsa qildi. Ertasiga maktabga bormadim. Yuzimdagi shish va momataloqlarni davoladim. 3-chi kuni temir yo'l kesib o'tiladigan joyda Yangulidan boshqa deyarli butun mahallaning bolalari to'planib turganini ko'rdik. Ular bizni xushtak va taqqirlar bilan kutib olishdi. Butun to'da o'tgan kuni mag'lubiyatimni eshitib bo'lganida ularning gap-so'zlariga e'tibor bermay sumkamni asta yerga qo'ydim. O'zim ham o'tirib Yangulini kuta boshladim. Kelyapti! Hozir ko'ramiz to'da. Qo'yadigini salomlar bo'lsin. Mana Yanguli, ey lahm go'sht o'z oyog'i bilan keldi. Tez
tezroq yeya qol uni. Shundan yeyasanmi yoki sariyoq bilan yeysanmi? Yoki ikra bilanmi? Yanguli Amirona ishora bilan hammaning ovozini o'chirdi. So'ng va misoli qabila oqsoqoliday o'z qavmiga yuzlanib tarixiy nutqini boshladi. Bolalar, jim bolalar, eshitinglar. Men sizlar saylagan sardor sizlarga Venetsan ko'chasining hur farzandlariga murojaat qilaman. Roparangizda Tbilisilik rangpar kelgindi. Bizning mehmondo'stligimiz va muruvvatimizdan bahramand bo'lish o'rniga Xudo siylagan yerimizni, dengizimizni, jamiki daryolarimiz, oltin va kumushlarimiz, o'tloqlarimizni o'ziniki qilib olmoqchi. Bas qilmay navochilikni. Mushlashamiz. Yanguli menga tikilib turdi-da, so'zida davom etdi. Hozir sizlarga rangpar go'shtdan qanday qilib qovurdoq tayyorlashni ko'rsatib qo'yaman. Olfagarchilik qilma. Men ko'raylik. Qani boshlaymizmi? Ey mushiqa, yugur. Tez yordamga qo'ng'iroq qil. 5 minutdan keyin kelib xolavachchayni olib ketsin. Ungacha behush bo'lib yotadi. Ko'ramiz. Tez yordam bugun seni olib ketadi. Yanguli Petkaga ikki og'izgina pichirladi. U kamarini yecha boshladi. Nahotki kamar bilan ursa degan o'y o'tdi ko'nglimdan. Petka kamarini Yanguliga uzatib, davraga qaytdi. Yanguli to'planganlarga viqor bilan bir nazar tashlab chiqqach dedi: "Men bu rangpar bilan ikki qo'llab mushlashmayman. Bunga bitta qo'l ham kifoya." Petya! Lamba! Chiq bu yoqqa, qo'limni bog'la. Xo'p, bo'ladi. Hozir bog'layman. Qo'yil! Men nima qilarimni bilmay, yuragim orqaga tortib ketdi. Bu yana qanaqa nayrang? Petya o'rtaga chiqib, Yangulining chap qo'lini gavdasiga qo'shib bog'lab qo'ydi. Masxaravozligini bas qil. Chiqas qo'lingni. Yo'q. Sen bilan ikki qo'llab mushlashish menga uyat axir. Ye? Unaqada men mushlashmayman. Qo'rqyapsanmi? Yo'q, qo'rqayotganim yo'q. Xohlamayman. Chiqas qo'lingni. Baribir kaltak yeysan bugun. Boshla, boshla. Keyin afsuslanasan. So'sanchi, nima kutayapsan? Men bosh chayqab turaverdim. Oxiri bo'lmagach Yanguli yaqin kelib, tarsaki tortib yubordi. Yuzimdan olov chiqib ketdi. Lekin qo'limni qimirlatmadim. Yanguli yana urdi. Keyin yana urdi. Sezib turibman, bor kuchi bilan urmayapti. Uning tarsakalari raqibiga zarba berishdan ko'ra, o'yinqaroq bolaga popisa qilishga o'xshardi. Javob qaytarmayotganimni ko'rib, Yanguli qo'lini tushirdi. Men shartta burilib, bir og'iz ham gapirmay jay maydonini tark etdim. Bolalar indamay yo'l bo'shatishdi. Orqamga qaramadim. Men yig'lardim. Bolalar ko'z yoshlarimni ko'rishlarini istamasdim. Yig'lardim-u, lekin bugungi olishuvda g'olib chiqqanimni ich-ichimdan his etardim. Tongotar hali g'ira-shira paytda men Aleksandridiylar darvozasi oldida turardim. Xristo eshakka to'qim urar, Yanguli esa unga yordamlashar edi. Meni ko'rib yonimga keldi. Ha. Arz qilgani keldingmi? Kim ketdi? Ha, o'rtog'im. O'g'limning vaqti yo'q. Bozorga boradi. Ye,
Yaraştılarınmı? Yaraştık. Ha, mana bu başka gap. İkovin ham zor yigitsan ku. Hayli. Kir bu yoqqa. Rahmat. Shoshib turibman. Qachon qaytasan? Kechki payt. Ko'prik tagida kutaman. Xo'p, xo'p. Shunday dedim-u, izimga qaytdim. U keldi. Indamay eshagini bir chetga bog'ladi-da, ko'ylagini yechib to'qim ustiga tashladi. Shunda yana ko'ksidagi afsungar so'zga ko'zim tushdi. Helladas. Har qancha urinmayin, Yanguli o'zg'irlik qildi. Birinchi zarbani u berdi. Men yiqilmadim. Faqat chayqaldim xolos. Ikkinchi marta hamla qilganida chaqqonlik bilan gavdamni orqaga tashladim. Qo'li burnim yonidan shuvullab o'tib ketdi. Ammo u shu qadar shiddat bilan quloch otgan ediki, muvozanatini yo'qotib, munkaygancha bir qadam oldinga tashladi. Shunda o'sha birinchi bor mushlashganimizda bo'lganiday, ozg'in iyagi o'ngimga kelib qoldi. Men ham o'sha iyak ostiga qattiq mush soldim. Yanguli yiqildi. Bir muddat qimir etmadi. Endi o'rnidan tura olmaydi deb o'ylagan edim, ammo u birdan savchib turdi-yu, yana menga tashlandi. Uning ochiq panjasi bilan mening mushtim nishonga bir vaqtda tegdi. Ko'zim tinib, cho'kkalab qoldim. Beixtiyor kaftlarimni yuzimga bosgan edim, burnimdan tirqirab qon oqayotganini sezdim. Sal o'zimga kelib qarasam, Yanguli ham cho'kkalagancha yorilib ketgan lablaridagi qonni artayapti. Baramallab qaddimni rostladim. Yanguli ham o'rnidan turdi. Biz bir-birimizga uzoq tikilib qoldik. Pishillab nafas olayotganimizni har ikkalamiz ham eshitib turardik. Men Yangulining yana hamla qilishini kutardim. Ammo ta'jubki, mushtlashishga na menda, na Yangulida xohish qolgan edi. Biroq endi hech qachon Yanguli menga zo'ravonlik qila olmasligini ham bilib turardim. Bas. Bo'pti. Lekin ertaga bolalarni oldim mushlashamiz. Keragi yo'q. Zo'r bola ekaningni bolalarga o'zim aytaman. Lekin bilib qo'y, birinchilikni senga bermayman. Keragi ham yo'q. Xohlasang ikkinchi bola qol. Menga hech narsa kerak emas. Seni yo'ling boshqa, meni yo'lim boshqa. To'xta. Bunaqasi ketmaydi. Har kuni mushlashavermaymiz-ku axir. Kelishib olaylik. Ertadan boshlab faqat so'kishamiz. Kim qoyillatsa, o'sha g'olib. Mayli, roziman. Mana, yana bolalar qurshovidamiz. Bu gal o'rtamizda dahanaki jang avjga chiqdi. Jamol eshak miya. Yanguli, ko'katfurush Grek. Tbilisilik mushiqi. Eshak boqa. To'g'as. Shirigan Patrik. O'zingcha. Tashbaqa. Itbalaq. Meduza. Bobla. Ovsar. Paganini. Bisotimdagi haqorat bob so'zlar tugadi. Bo'lsaychi. Yanguli kutib turardi. Navbat meniki edi. Bo'la qol.
o'tkazib qo'ysam bunaqada. Boplasaychi. Menda boshqa yo'q. Onasiga o't, onasiga. Yo'q. Onasini aralashtirib bo'lmaydi. Sheni deda, vatire degin. Uya joy yo'q buni, bolaqa. O'rishasiga nima degan axir? Qattan bilaman, men faqat uni, ey, gruzinchasiga aytinarsan-chi, u baribir tushunmaydi. Yanguli, sheni deda vatire. Jamol. Imana suine prastika se ineka Jamol. Sezdimki, Yanguli ham onamga til tekkizdi. Ammo bu so'zlar shu qadar xush ohang, shu qadar yoqimli eshitildiki, go'yo u go'zal bir qo'shiqni boshlaganday bo'ldi nazarimda. Men esa yana takrorlardim. Sheni deda vatire Yanguli! Imana suine prastika se ineka Jamol! Bu hol yarim yilcha davom etdi. So'ng ehtiroslarimiz asta-sekin so'ndi. Ikkalamizning ham haqorat repertuarimizda bitta-yu bitta jumla qoldi. Har uchrashganimizda men "Sheni deda vatire Yanguli" derdim. U bo'lsa "Imana su ine prestikasa ineka Jamol" derdi. Oftob charaqlab turardi. Ko'ka ikkalamiz maktabdan qaytardik. Temir yo'l kesib o'tiladigan joyda odatdagidek Yanguli o'rtoqlari bilan ivirsib o'tirardi. Meni ko'rdi-yu, shartta o'rnidan turib, istiqbolimga yura boshladi. "Yanguli sheni deda vatire" deya o'zg'irlik qildim men. U to'xtab, mayus nigoh bilan uzoq tikilib turdi. "Sheni deda vatire Yanguli" deb takrorladim yana. Yanguli boshini egdi. Keyin burilib, asta uyi tomon keta boshladi. "Ko'rdingmi qiyom bo'lganini, ko'ka? Endi xo'jayinlik qila olmaydi." "Yo'q. Endi boshlandi." "Qanaqasiga?" "Shunaqasiga. U seni yengdi, Jamol." "Ya? Nega so'kinmadi bo'lmasa?" "Kecha oyini surishtirgan edi. Kim, qayerda? Men nima deyin? Shunaqa, haligi yo'q, o'lgan dedim. Shuning uchun ham so'kmadi-da seni." "Ahmoq. U ovsar. Nega kecha shuni menga aytmading?" "Qaydam? Yanguli!" deb qichqirdim orqasidan. Ammo u ancha uzoqlashib ketgan. Ovozimni eshitmasdi. Yo eshitsa ham eshitmaganga oldi. Shu ondan boshlab Yanguli 10 barobar ulg'ayganday bo'ldi mening nazarimda. Oramizda g'animlik bo'lmaganidek, yaqin do'st ham bo'la olmadik u bilan. Uchrashib qolganimizda bir-birimizga jilmayib qo'l silkib qo'yardik xolos. Ahyon-ahyon otasining o'rniga uyimizga sut yoki qatiq olib kelganida 3-4 og'iz gaplashardik. Shunda ham suhbatimiz sut qatiqning bahosi-yu eshakdan nariga o'tmasdi.
O'sha kuni Yanguli sut olib keldi. Hovlida unga ko'zim tushdi-yu, tani olmadim. Basharasi mumotalo bo'lib ketgan edi. Aql bovar qilmasdi. Bu atrofda Yanguliga kim qo'l ko'tarishi mumkin? Yoki birorta kattaroq yoshdagi odamning ishimi kim bu? Nima bo'ldi, Yanguli? Hech narsa. Aftinga bir qaragin. Hech qisi yo'q. Yanguli, kim urdi? Agar kuching yetmagan bo'lsa, birga boramiz. Yanguli bosh chayqadi. Eshagingni bog'la, hoziroq boramiz. Keragi yo'q. Unga baribir kuchimiz yetmaydi. Nega yetmas ekan? Ikkalamizni ham? Ikkalamizni ham. Butun Venetsiyan ko'chasini ham. Tovba. Kim ekan u mushtim zo'r? Otam. Otang? Ha, otam. Nima gunoh qilding? Sababi borda. Tovba. Nima ish qilib qo'yding deyapman senga? 3 kundan keyin Suxumiga Gretsiyadan paraxot keladi. Bu yerlik greklar Eladaga qaytishyapti. Otam ham. Xo'sh, nima qildi? Ketmoqchi emasman. Otamning gapiga qaraganda bizning vatanimiz, ona tuprog'imiz o'sha yerda ekan. Bizni ajdodlar ruhi chaqirayotganmish. Bu nidoga quloq solish shart emish. Nega birga ketmoqchi emassan? Yanguli. Senga qandoq tushuntirsam ekan? Onam yo'q. Hatto esla olmayman ham. Otam uzukun tomorqada yoki tirikchilik tashvishda. Men ko'chada Venetsiyan ko'chasida katta bo'ldim. Mening vatanim, mening Elladam bu Suxumi. Bu ko'cha, Chalbash, bu Koka, Petya, Kurlika, Fyoma, Qora dengiz, ko'prik. Bu Mida. Qolaversa sen. Midaning ismini mening oldimda Yanguli birinchi marta tilga olayotgan edi. Ammo men Mida bir abxaz kishiga turmushga chiqqan grek ayolining qizi ekanini, Suxumida undan go'zal qiz yo'qligini, Yanguli uni yaxshi ko'rishini bilardim. Azoyi badanim jimirlab ketdi. Bunaqa so'zlarni umrimda birinchi marta eshitayotgan edim. Bu nima bo'lmasa? Men Yangulining ko'kragini ochib, baland ovozda o'qidim. Hellades. Bu naqsh jamol. Vatan ichkariroqda. Naqd yurakning o'zida. O'pkam to'lib tomog'imga achchiq bir narsa qadaldi. Unga bir nimalar demoqchi edim-u, ammo Yanguli eshagining nuqtasidan yetaklab hovlidan chiqib ketdi. Oradan 3 kun o'tgach, erta tongda hovlimizga eshagini yetaklab Yanguli yana kirib keldi. Bilasanmi, Jamol? Otam hamma narsani sotdi. Sigirni ham, uyni ham, boshqa lashlushlarni ham. Eshakni hech kim olmayapti. Bilaman, sizlar uyda eshak saqlamaysizlar.
urf odatlaringa to'g'ri kelmaydi. Lekin chakki qilasizlar. Bundan beozor jonivor yo'q dunyoda. Mehnatkash, beminnat dastyor. Nima qilaman buni endi? Greklarning hammasi ketyapti. Ko'chaga haydab bora olmaysan-ku axir. Qo'rqma. Bunga parvarishning keragi yo'q. Bir tutam xashak bo'lsa kifoya. Senchi? Sen ham ketyapsanmi? Ketyapman. Eshakni olib qolasanmi? Bo'pti. Lekin hayda bormi? Yo, yo. Nina Ivanovnaga ham aytib qo'y. Haydamasin. Albatta aytaman. Ko'ka yordamlashadi. Eshakka ko'p narsa kerak emas. Bir tutam xashak. Tashlanma, Yanguli. Ismi Apollon. Bilaman. Avaylisam? Xotirjam bo'l. Mayli. Men ketdim. Paraxot kechqurun jo'naydi. Bora qol. Xayr, Jamol. Kechqurun portga chiqaman, Yanguli. Biz quchoqlashdik. Yanguli ancha vaqtgacha meni bag'ridan bo'shatmadi. Keyin shartta burilib, go'yo allaqanday mudhish va yovuz narsadan qochganday chopib chiqib ketdi. Kechqurun portga butun suxuvni qo'shib chiqdi. Ayol, bomba bo'lsinlar! Hamma yoq gulga ko'milgan. Orkestr jaranglar, odamlar qo'shiq aytib, raqsga tushishar edi. Bag'ir-bug'ir orasidan rahmat, xayr, omon bo'linglar degan so'zlar quloqqa chalinar, ammo ko'z yoshlari undan ham bisyor edi. Suxumiliklar o'zlari bilan et tirnoq bo'lib ketgan qadirdonlari greklar bilan xayrlashishardi. Greklar allaqachon nuqraday oppoq Poseidon kemasiga chiqib olishgan. O'sha yerdan turib qo'l silkitishar, grekcha, ruscha, gruzincha, armancha lafzida bir nimalar deb qichqirishardi. Men bolalarga qo'shilib, sohildagi panjara devorga qapishgancha nigohim bilan Yangulini izlay boshladim va uni topdim. Egnida o'sha o'zi yoqtiradigan oldi ochiq qora satin ko'ylak. Yanguli! Yanguli! Deya qichqirishga tushdim, qo'l silkitib. Yanguli kuzatuvchilarga uzoq, juda uzoq razm soldi va birdan meni ko'rib qoldi. Ikkala qo'lini baland ko'tarib nido berdi. Jamol! Jamol! Ego agapa imana su! Jamol o'yingni yaxshi ko'raman. U grekcha nimadir deb baqirdi-yu, ammo menga qo'shiq aytganday tuyuldi. Tag'in shu narsani sezdimki, nazarimda kemadan qochib ketmasin debmi, otasi uni bilagidan mahkam ushlab turardi. Yana uning qo'shig'ini eshitishga, yana unga mo'ltirab turishga bardoshim yetmadi. Kemaga ters o'girildim-da, yig'lagancha uyga jo'nadim. Oradan bir kun o'tib, Kelasuri daryosining quyilish joyida dengiz to'lqinlari bir bolaning jasadini sohilga chiqazib tashlabdi. To'g'rirog'i, uni keksa baliqchilar suvdan tortib olib, qumga yotqizishibdi. So'ng murdaning kimligini aniqlash uchun shu atrofda o'ynab yurgan bolalarni chaqirishibdi. Marhumning basharasi shu qadar dabdala bo'lib ketgan ekanki, uni hech kim tanimabdi.
Uni men tanidim. Ha, men tanidim. Chap to'shining ustidagi Hellades degan sehrli yozuvni ko'rgandan keyin tanidim. Nafasimni ichimga yutgancha sohildan. So'ng temir yo'l bo'ylab, keyin Venetsiyan ko'chasidan to'xtovsiz yugurib, telbalarcha uyga otilib kirdim. Nina xola! Nina xola! Ha? Xola! Ha, nima bo'ldi? Nina xola! Gapir. Yanguli. Yanguli qaytib keldi. Ha?